4 800 000dan bir joyga. Bir joyga. Bir joyga bo'lsa, ana shu 15 tasi. 4 800 000. Yana qayerga o'tadigan joyi ham bor a? Endi qayerga o'tib beramiz, chapcha, xudo xohlasa. Baraka. Hammasi Bular qo'zi hammasi bular. Qo'zi o'zi aslida. Mana. 10 oylik, 9 oylik qo'zi aka bular. Telefon qilsa, yana o'tib berasiz qayerga ham. 5 800 000dan bir joyga bo'lsa, bor, baraka, ketdi. Ikkitish. O'sha ikkita. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akalar, barchalaringga xayrli kun bo'lsin deymiz. Video съёмка mizni Namangan viloyati, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'ida boshladik akalar. Yaxshilab o'rnashib, joylashib, xotirjam choylarni olib kelib akalar, bemalol oxirigacha ko'rsalaring, bunga chiroyli qilib qo'ylarni narxlarini yorishtirib beramiz akalar. Bugun hafta kuniga seshanba, 2026-yil 24 fevral akalar. Mana akalar, qo'ylarda yangi qo'ramiz bu. Bilasizlar, hamma yerda nima ishda bo'lsa ham yangi ochilganda narxlari ham o'ta arzon bo'ladi inshaalloh. Bu yerda ham shunday narxlar arzon bo'ladi. Qo'ylarda hali charchog'i ham chiqmadi akalar, yangi kelgan. Assalomu alaykum. Assalomu. Murodjon aka. Maza, yaxshimi? Tuzukmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, rahmat. Keldingizmi? Ha, boshlab oldin to'ldirib olib qo'ralar, nima? Xudo xohlasa, assortiment qilib to'ldirib qo'ydik-da. Barakasini bersin. Endi sekin bir boshdan qanaqalar, nech partiya bo'ladi bugungi endi? Bugunga 1, 2, 3, 4, o'zi asli 6 partiya qilsa ham bo'laveramiz, 4 partiya chiqaraveramiz. 4 partiya chiqarilaveradi. Barakasini bersin. Qirg'izda qo'ylarim bular? Ha, bular qirg'izni qo'ylar. Qirg'izda o'tdi? Ha, qirg'izdan kelgan bu qo'ylar. Yeb ichishlariga. Ha, narigi ham qirg'izni qo'ylar. Narigilar ham qirg'iz qo'ylari. Mashalloh. O'zi ko'rinib turibdi, o'tishim shart emas, o'tib beraymi? O'taveramiz. Men ham yoshlarni ham hamma yo'g'ini ko'ramiz inshaalloh. Metrimiz ham bo'lganda o'lchab bo'ladi. Bo'ldi, o'taver. Akalar, mana ko'ryapsizlar, oyoq qo'llari ham baquvvat, dumbalari ham o'ta kelishgan. Nechta sonlari bu yerda hozir? 10 ta. Sonlari 10 dona. Bo'y bastini nechiga beramiz? 85 плюс минус ga beramiz, xudo xohlasa. 85 плюс Ha. минус ga. Qani, mana shuni bir yoshini ko'raylikchi. Hammasi Bular qo'zi hammasi bular. Qo'zi o'zi aslida. Mana. 10 oylik, 9 oylik qo'zi aka bular. Ko'rindimi? Qo'zi hammasi. 9 oylik qo'zilar. Mana dumbalari ham o'ta kelishgan. Shuni ko'ring, uni qo'ydi. Ay, Mana. chiroylilaridan akalar. O, maza qilaman. Monini bo'yini ko'ring. Mana shu 90 90 chiqadi mana shu. 90 ha. Monini Haqiqiy ko'ring. Gigantidan akalar, великан i. Tushlarini qarang. Oyoq qo'llari ham ancha baquvvat. Xudo xohlasa zo'r. Zo'r. Obunachilarimizga ash eng oxirgi arzon narxda chiqarib Arzon narxda. Hamma ishda ham oshlanganda arzon bo'ladi. Bu yerda ham arzon, to'g'ri, ha? Клиент ga ishlanadi endi iloji. Клиент ga, ha, shunaqa клиент o'rgatish Foyda kerak. qilamiz demaymiz, foyda qilamiz, xudo xohlasa azroq foyda qilib. Nech pulga qilamiz endi, bu narxini qo'yaylikchi? Bu qo'ramiz 10 dona. 10 dona. Toshkentgacha доставка ni qilib beramiz. Obunachilaringizga bir qo'yib beraymi arzonroq? Arzon qilib qo'yasizda biz obunachilarga, biz telefon qilsa, yana o'tib berasiz qayerga ham. 5 800 000dan bir joyga bo'lsa, bor, baraka, ketdi. E, 5,5dan qilaylik. Yo'q, 5,5dan qiyin. Oxirgi. Bitta oxirini aytdingizmi? Ha. Oxirgisi. Telefon qilsa, yana o'tib berasiz qayerga? Xola, qayerga? Tanlab olishga qanaqa bo'ladi? Tanlab olish 6dan baland bo'ladi. 6dan baland tanlab olishga. Xudo qo'ydi, ko'ryapsizmi, balandligini bir qarich baland turibdi o'shalar. Akalar, mana haqiqiy qo'ydik. O'zlari kelib ko'radigan bo'lsalar, lekin haqiqiy Xudo xohlasa. qo'ydik gigant. Bu telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadim. Katta, kichik har xil ko'rinadi misol. O'sha partiyadan keyin. Bular ham. Cho, charchab chiqmadi akalar hali bular. Yangi qo'y hammasi. Bismillah. Ikkita barra qo'zimiz ham bor ekan. To'rt jonivor. Bular ham o'sha partiya. Bular ham o'sha bitta partiyaga kelyapti. Buni ajratib qo'yildi. Ha. Sen aka, buni o'zi bitta narx qo'yib, bitta qilsak ham bo'laveradi. Ha. Buni sizlarni, sizni obunachilaringizga 5 500 000dan kam yo'q. 5 500 ming. 5 500 000dan Toshkentgacha доставка. Ha, sonlari 5 dona akalar. 5 dona. Buni Shuni ham- ichiga mana barra qo'zilarni ham qo'yib beraylikmi? Barrani ham qo'yaylikchi. Ne? Barrani Ikkalasi ham sog'liq. Ikkalasi sog'liq. Bir bonus qilmaymizmi biz obunachilarga? Ana shu barradan bonus qilib berayinmi? Bonus qilaylik, ash 3 barra. milliondan bir joyga ketaveradi. 3 milliondan. Ha. Ey, gap yo'q. 3 milliondan akalar. Barra qo'zilar. 2800 dan qilaylik ashulada. Dumbalarni turishini qarang, dumbalarni. Murodjon aka 2 800 000 dan berrani. 2 900 mingdan siz obunachilaringizdan deb kelsa bor ber. Barakasini bersin, 2 900 dan akalar berralar. Berralarni ko'rayotgan bo'lsalar 3 300 000 har xil chiqaryapti. 3,5 dedi. Bu tomoni qanaqa ekan endi bular? Mana shu o'zimizni Jaydari qo'ylar. Jaydari qo'ylar, ha. O'zimizda. Jizzaxdan, Qashqadaryodan kelgan qo'ylar. Jizzax, Qashqadaryo, Vohani qo'ylar akalar bular. Mana. O'shlar o'ta zo'r. Bularni nechta sonlari? Bular ikkalasi bitta partiya, mononi ham. Mononi ham ongida sirasi ikkalasi bitta ketaveradi. Ikkitasi bitta ketaveradi, bo'ldi. Mana. Bitta partiya. Buni ichida mana monolari ham bor, mana bunda kattalar. Kattalaridan bu haqiqiy velikanidan akalar mana. Bular agar bunlardan mana ko'rasizlar. mono ham katta, uzunligi ham zo'r mana mana shularni ham. O'ta zo'r. Mana shularni ham. Haqiqiy uzunidan Yeb turgan bular. Hammasi. velikandan dumbalarni qarang, osilib yotibdi. Maza bo'lib tayyor bo'ladi. Ikkovi chiroyli qilib. Yo'q, chiroyli qilib baqilsa mana mollar ko'ring Dumbalar, mollar. Maza qilasizda. Endi bo'ybasini nechiga beramiz bularni? Ularni 80 dan baland, 80 dan pastmasi 80 ga beraveraylik. 80 plus. O'g'on bu qolmasin. 80 plus minus deb qo'yaylik. Bo'ldi, 80 plus minus. Akalar, Buni narxini aytayinmi? narxini ayting, hamma gap narxida. Narx ancha-muncha yerda pachalaveradan narxni aytayinmi? Ayting qani. Eh? O'shani sindirib ayting qani. So'raydi. Bir joyga bo'ladigan bo'lsa 15 tasi. Ko'rdingizda qo'ylar. 15 ta, ha, o'ta qo'ylar lekin zo'r. 4 800 000 dan bir joyga. Bir joyga. Bir joyga bo'lsa ana shu 15 tasi. 4 800 000. Yana qayerga o'tadigan joyi ham bor a? Endi xayriga o'tib beramiz chapcha, xudo xolasa. Barakasini bersin, ey. 4 800 dan akalar, gap yo'q. Assalomu alaykum. Alloh rozi bo'lsin, ey, mana qarang, 4 800 dan. Mana mono qo'ylarimdan bir xil akalar. 5 800 deyaptilar. 5 mononi 5,5 dedilar. Narilar 5 800 dan qilib beradilar. Bir xil, просто buni nimaligi qoraligi, keyin o'zimiz vohani qo'ylari. 4 800 gap yo'q, lekin haqiqiy narx sindirdilar, to'g'risini aytaman men. Qaraga bo'layotgan joyda. 6 tosalaring Bizni videoga olmay qo'y. Yo'q, akalarni olma. 5 700 000. Keyingi partiyamizga bo'g'ozlar akalar. Bo'g'ozlar partiya. Partiya bo'g'oz. Sonlar nechta, Murodjon aka? Sonlari bunisi 9 ta, nargisi 10 ta. Bulari sariqlardi. Bulari 9 ta. Bular 9 ta. Ertarog'i ham bor, kechkirog'i ham. Mana yolg'on gapirib, bu erta tug'adi, u qiladi, bu qiladi qilmaylik-ku. Bu yoshlari qanaqa? Yoshlari mana shular ham erta, mana shular. Ana yilni ko'chirgan, ana shu, ana. Uchinchida turibdi. Bularning yoshi O'tinchi bir ko'raylikchi. 2 tishdan Ikki tishgan. 6 tishligi bor, 2 tish, 4 tish asosan, 6 tishligi ikkita. Ikkita 6 tishli bor. Mana bittasini Mana ko'chib bor, mana ko'chib bor. Ayni ana shuni yaqinlari bor, ikkita ham uchtasi bor. Ha, qolganlari kechki. Ana shu bittasini ko'raylikchi. Birontani yoshini ko'raylikchi, bitta misol mana shuni ko'raylikchi. Arka qaysini desangiz ko'radi. Ana shuni ham ko'raveramiz. Mana yoshlarini. Mana. Nechta tish? 4 tish. 4 tish. 4 tish. 4 tishdan. Mana shuni ham ko'raylik. Mana. Mana. 2 tish. O'sha 2 tish, 4 tish, 6 tish o'shanaqa. Ha. Voy mashalloh. Bu bo'ybasini nechiga beramiz bularni Boybasi endi? bu akani 85 plyusga beraverasiz. 80 85 plus minus deylik, ha. 85 plus minusda. Mana bu qo'ylar 90 chiqadi mana qo'ylar. Mana meni mana shu yetimda men o'zim 185 man-da. 185. Mana shu yetimdan kelyapti. Yarmini oladigan taqdirimizda ham to'g'risi. Gap yo'q. Endi bu narxida nechi pul narxi? Narxi agar sizni obunachilaringizdan agar disillatib kelib turadigan bo'lsa, xudo xolasa. Inshaalloh telefon to'xtamaydi. 5 600 000dan. 5 600 000. Bir joyga bo'lsa. Yana o'tib beradigan joyi bor-a? Endi o'zi yaxshi qo'yyapmiz o'zi. Telefon qilishadi, o'tib berasiz ozgina bo'pti. Bo'ldi, ehsonni qilib beramiz. Qayerga o'tib beramiz? Qayerga o'tib shundan, beradi? xudo xohlasa. Barakasini bersin. 5 600 000 so'mdan akalar bo'g'oz. 600 000 so'mdan mana bo'g'oz qo'yamiz. Bo'g'oz qo'ylarimiz akalar mana. 5 600 000 narxi lekin o'ta yengil bo'ldi. Shoshilib aloqaga chiqasizlar akalar. Sonlari shu 9 ta lekin yana to'ladi. To'qqizdan Ha, qilib beraveramiz. bu yana keladi. Davomi bor, xudo xohlasa. Tanlab olish bo'lsa-chi, qanaqa bo'ladi? Tanlab olishga bo'ladigan bo'lsa, bular 6dan baland. 6dan baland. Bitta ikkitaga 6dan baland. Ha. Bitta. Minusi ham bo'ladimi? Bo'ladi, xudo xohlasa. Uni ko'ring, Mashalloh, bola chaqani bolasini, ko'ring, bitta. Mana shu partiyada. Mana shu partiyada Ha, Buni enasi mana. Bitta ketadi. Ha, bitta Bu ham ketaveradi. narxi bitta ketadi. Ammo mana bitta qo'chqordan tashqari. Ayda bitta barramiz bor. Ha, barra qo'zi bor ekan. Qo'chqor. Barra qo'zi, qo'chqor ekan. Endi bularning yoshlari qanaqa bularniki? Bu ham shunaqa. 4 2 tish, 4 tish, 6 tish ikkitami bor. Ikkita, uni ham ikkitadan bor. Voy, mashalloh, mana bolasini qarang. O, ko'ring, gijinglab yurishini. Yana enasi asha. Enasi oldida. Mana shu ina bola ham mana shu narxida ketaveradi, xudo Shu xohlasa. narxida ketadi. Mana buni ko'ring, mana shu ham qo'zi. Juda sifatli, chiroyli qo'y o'sha. Voy, dumbalarni qarang. Endi bularni bo'yni nechiga beramiz? Buniki 80, buni ham 85 plyus minus. Buni ham 85 minus minusga. Ya, barakat. Tiyanshan ham bor ekan, bitta tiyanshanmi? Ha, tiyanshani bor. Tiyanshan. Bu ham o'sha narxda keladi. Xo'p. Nech pul qo'yamiz? Bularni 5 million 800 mingdan qo'yamiz. Soni 9 ta. Ha, bitta qo'chqordan olib qolamiz. Uni narxi aytganda, o'shani ham narxini aytib ketayinmi? Ha, uni ham. 4 milliongacha o'tib beramiz. 4 million qo'yib beriladi. Barra qo'zi, ha. Barra qo'zi o'tib beriladi 4 million qo'yib. Barakat. Bularni 5 million 800 mingdan bir joyga bo'lsa Toshkentgacha dastavkasi. 5 million 800 mingdan. Ha. Barakasi Hammasini bersin. Lekin xudo xohlasa narxi yoniga yengil bor. oldi. Buni Ha. ina bola ham ketadi. Ina bola ham ketadi. Bitta mana qo'chqorimiz 4 millionga jicha hayrini qilib beramiz, xudo xohlasa. Akalar. Mana inasi, mana. Oilasidan. Maza Mehribon inasi, mehribon, ancha mehribon. Mehribon, ha. Barakasini bersinlar akalar. Barchaga shunaqa qo'ylardan barchaga nasib qilsin. Qo'rolar to'lib tursin barchani uyida. Videomizda xato kamchilik bo'lsa, endi kechirib qo'yasizlar akalar. Nomerni aytib qo'ying Murodjon aka. Nomerimiz 93lik 93lik 008 008 30 35. 30 35. Mana shuni o'zim xonadonim vaqti bemalol payt odam bo'lmasa mana shu yerda o aka deyilsa yugurib chiqaveramiz. Yuray, barakasini bersin akalar. Mana shu qo'ylarni olaylik, mana shu. Qani, mana shuni qarang. Mana shu. Mana xolis ko'rsataman. Dumbalari Mana ham. 80 hozir. Mana 82 mi shunaqa. Mana shu. Mana shu, ha. Mana baland. Barakasini Mana. bersin akalar. Qaranglar. Qo'ylar zo'r, yeb ichishlarga garantiya. Yeb ichishlar garantiya olib ketilgandan keyin bo'ktirib oyog'ini sindirib qo'yishmasa bo'ldi. Qolganiga javob. Javob, ha, gap yo'q. Ishlaring bitadi akalar, kelishlaringga. Xudo xohlasa yo'lda qilib beramiz. Yo'lda. Yangi qo'ramiz. Xudo xohlasa klientga ishlaymiz, yo'lida arzonroq qilib beramiz. Silosda somon qaralashib beryapti ekan yemishi. Silos somon aralashtirib beryapmiz. Yeren press aralashtirib beryapmiz. Gap yo'q. Alloh rozi bo'lsin.